Şogirdim tayyor. Assalomu alaykum. Bel grijasini, disk uchurasini yangi mashqini bugun sizlar bilan ko'rib chiqamiz, bajarib ko'ramiz. Demak, va belgi foydali jihatlarini aytib o'tamiz. Sizlar bilan disk uchur mutaxassisi Xurdon Zaloqdinov hamda shogirdim Abbosxon bugun yangi mashqni sizlarga ko'rsatib berishga qaror qildik va bu mashq sal beringlar uchun qiyinroq bo'lishi mumkin. Bu mashqni belni qizdirib olib bajarish boshlaymiz. Belni qizdirib olganingiz mayli. Ayniqsa bu mashqni kechki uyqu yotishdan oldin bajarish unutmang. Belgi rejasini har qanaqa mashqini kechki uyqu yotishdan oldin bajarib o'tishimiz kerak bo'ladi. Video uzun bo'lib ketmasin, biz mashqni o'tamiz. Birinchi dastlabki holatimiz xuddi shunda ikkita qo'llarga tiralib olgan holatda, tizzalarimizga tiralgan holatda va bitta oyog'imizni tizzamizdan ko'tarib to'g'ri orqaga yoyib yonga ko'tarish bilan bajariladi. Demak, ketdik mashqni kuzatamiz. Ketdi. Abbos, bitta bajarib ber. Bitta oyog'ingda 5 marotaba. O'zing ham qila olsang 5 marotaba chiqarib 2 3 bu mashq eslatib o'tish kerak, qilish uchun juda ham qiyin mashq. Buni disk uchurangizdan bo'ldi. Tuzalganingizdan keyin bajarishingizni tavsiya qilgan bo'lardim va disk uchurdan tuzalib ketgandan keyin qilishni tavsiya qilishim. Bu mashqni sog'lom odam qilishi ham qiyin mashq hisoblanadi. Chunki grijasi bor odam og'riq bilan bu mashqni umuman bajara olmaydi. Tushundingizmi? Demak, bizga mashqni ikkinchi takrorini sizlarga ko'rsatib beramiz. Har kuni xuddi shunaqadan 4 takror 5 marotaba o'ng oyoqda, 5 marotaba chap oyoqda bajarishingiz kerak bo'ladi. Jami 2 ta oyoqda 10, 10 tadan 4 takror bajarishingiz kerak bo'ladi. Har kuni kechki uyquga yotishdan oldin. Bu mashq bel grijasi uchun mashq hisoblanadi. Bel grijangiz bo'lsa, davolatmoqchi bo'lsangiz, pastdagi nomerga murojaat qilib, bizga tashrif buyurib, yotoq joy ovqat hammasi shu yerda bemalol davolanib ketishingiz mumkin bo'ladi. Sizlar bilan disk uchur mutaxassisi Xurdon Zaloqdinov hamda shogirdim Abbosxon bo'ldi. Keyingi takrorlari ikkala oyoqda ko'rishimiz mumkin. Ketdik. Chotki belimizga yotib dam berishimiz kerak bo'ladi. Shunda ko'rsatib ber, oddiy tepaga qarab yoki yonboshdan farqi yotishingiz mumkin. Hozir tepaga qarab yotib olamiz. Demak, do'stlar, mashq jarayonida har doim shunaqa har orada 5 ta o'ng oyoqda, 5 ta chap oyoqda qildingiz, charchoq bo'ladi, belimiz og'riydi va yotib dam olishimiz kerak bo'ladi. Keyin bo'lsa turib, yana davom ettirishimiz kerak bo'ladi. Xuddi videoda ko'rganingizdek. Demak, hozir biz sizlarga oxirgi takrorni ko'rsatib beramiz. Siz xuddi shunaqadan 4 takror qilasiz. Biz 2 ta oyoqda 4 5ta 5ta 10 ta qilamiz. Siz jami 40 tani qilishingiz kerak. Bellari qizdirib oldingiz mashqdan oldin, kechki yotishdan oldin bu mashqni bajarasiz, to'g'rimi? Belgirijni bo'yicha qanaqa savollar bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirib, like bosib qo'yishni unutmang. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Mashqni ko'rib olasiz va video tugaydi. Boshqa grij haqida ma'lumotlar hammasi pastda lentada juda ham ko'p ma'lumotlar bor. Bemalol ko'rib, bajarib mashqlarni uy sharoitida ham zo'r bo'lishi mumkin. Sog' bo'linglar. Mashqni kuzatamiz. Ketdik.